Bugun aksariyatimiz emlanganmiz. Qariyib 10dan 9 kishi vaksina olgan, ammo ayrimlarning undan voz kechishi o'z ta'sirini ko'rsatmoqda. Bu qizamiq kabi kasalliklar tarqashiga sabab bo'lmoqda. Nega shunday bo'lyapti? Tanamiz bizni himoya qilishga moslashtirilgan. Kasallik xuruj qilganda immun tizimimiz unga qarshi kurashadi. Ma'lum vaqtdan so'ng tanamiz kim g'olib, kim mag'lub qaror beradi. G'olib bo'lgan immun tizimi kasallik qaytganda yana yutadi. Emlanganimizda tanamizga zaif yoki o'lik kasallikni kiritamiz. Bu bizni xasta qilmaydi. Endi tanamiz bu kasallik bilan qanday kurashishni biladi. Jamoaviy immunitet haqida gaplashsak, bu o'zini emlay olmaydigan zaiflarning himoyalanishidir. Bular emlangan va ma'lum kasalliklarni yuqtirmaydi. Bu esa yo'q, lekin yonidagilar emlangani uchun unga yuqmaydi. Jamiyatda ko'pchilik emlangan bo'lsa, kasallik tarqalmaydi. Lekin boshqalar emlash haqida qayg'urmay qo'ysa-chi? Vaksinaga yetisha olmayotganlar-chi? Diniy yo madaniy sabablar bilan bolasini emlamayotganlar-chi? Muammo ana shunda. Jamoaviy immunitet ma'lum foiz aholi emlangandagina ishlaydi. Belgilangan foizdan pastga tushayotganimiz lahza, biz endi himoyalanish uchun jamoaga ishona olmaymiz. Shu sabab chaqaloq, qariya va xastalar yana kasallik yuqtiradi. Biroq jamoa immuniteti qancha kuchli bo'lsa, jiddiy kasalliklarga qarshi shuncha yaxshi himoyalanamiz.